barcha kasblarning o'ziga xos murakkabligi, mashaqqati mavjud. Ammo ularning inson hayoti uchun eng xavflisi bu konchilikdir. Ma'lumotlarga qaraganda har yili yer yuzidagi konlarda minglab ishchilarning o'limi qayd etilgan. Hayotini xavf ostidaligini bilsa ham, yuzlab metr chuqurlikda mehnat qiluvchi konchilar dunyo mamlakatlari g'aznasiga har yili emas, har kuni juda katta boylik keltirishadi. Ammo buning badalini ham to'lashadi. 2015 yil 25 apreldagi Soligorsk konida bo'lib o'tgan fojiadan omon qolgan Sergey ommaviy axborot vositalariga bergan intervyusida shunday dedi. Yer ostida ishlash bu o'lim bilan barobardir. Har safar zulmat ichiga, ya'ni konga kirayotganda yoningdagi hamkasbingdan o'zga hech kim senga yordam bera olmasligini tushunasan. Chiroq o'chib qolmasligi va zulmat seni yengmasligi uchun har soniya harakat qilasan. Do'stlarimning nurab ketgan devorlar tagida qolganini guvohi bo'ldim. Buni o'ylashning o'zi dahshat.